Mana shu 200 mingda man turkiyalik kelgan mutaxassis borku, mana o'pka raklari, masalan, полный ko'ryapti-yu, varikoz, parikozlar ko'ryapti. Mana shu qabullari 200 ming ekan, a. Lekin o'rtoqlar, 15-gacha mutlaqo bepul. 15 iyulgacha mana professorimiz, 28 yillik shifokor, плюс mana Yevropalarda ishlagan odam, shu katta insonni Farg'onaga karantinga olib kelishibdi. Bizdada ne muammo bo'lsa, sizda ko'rsak bo'ladi. Evet, biz de özellikle akciğer kanseri için Fergana halkına hizmet etmeye geldik. Özellikle akciğer kanseri olanlar veya sigara kullanımı olup akciğerleriyle ilgili problem olanlar, KOAH veya astım gibi şikayetleri olanlar ve akciğerin tüm hastalıkları, aynı zamanda akciğerde sıvı toplanması, mediastinal dediğimiz kalp akciğer arası bölgede herhangi bir problemi olanlar bizim hastalık alanımıza özel olarak giriyor. Bu yüzden göğüs cerrahisi olarak özellikle burada hizmet vermeyi planlıyoruz. Tüm Fergana halkına da Ana. Bildiriyoruz. Soat 9dan Saat 9'dan 6'ya kadar akciğere ait tüm hastalıklarda hizmet vermeye devam ediyoruz. Ana, o'rtoqlar, yuqorida aytilgan kasalliklar bo'yicha срочно qabullarga yozilish uchun ekran nomerlarga telefon qilinglar. 15 iyulgacha qabullar mutlaqo bepul bo'lar ekan. Manzil deb kommentariyaga yozgan odamga lokatsiyalarni tashlab beramiz. Любой savolinglar bo'lsa, ekran nomerlarga telefon qilaverasizlar. Abim, sizda tashakkurlar, rahmat.